السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين O'tgan xutbada men namozlarning ahamiyati va ularni ado etishga e'tiborlarni qaratgandim. Ko'p kishilar menga shaxsiy xat yozib e'tibor qaratgani va dangasaliklari uchun xijolat bo'lganini izhor etdilar. Ayrim joylardan jamoat tizimi va ichki uyushmalar tomonidan ham haqiqatan bu borada yalqovlik mavjud edi. Biz bu haqda aniq rejalashtirmoqdamiz hamda Xudo xohlasa kelajakda yalqovliklarga barham berish uchun to'liq harakat qilamiz degan xatlar keldi. Alloh taolo barchaga buning uchun kuch quvvat ato etsin va bizning masjidlarimiz haqiqatda obodlikdan go'zal manzaralarni ko'rsatuvchi bo'lsin. Biroq ma'muriyat shuni esda tutishi kerakki, har bir ishning yaxshi natijalari uchun izchillik shart. Bizning ko'pchiligimiz dastlab jo'shqinlik bilan ishni boshlaydilar. Biroq ozgina vaqt o'tgach sustlik paydo bo'la boshlanadi. Insonning xulq-atvori o'zi shunday. Jismoniy shaxslarda yalqovlik uncha yomon natijalarni chiqarmaydi. O'zi bu ham tashvishlanarli narsa. Biroq tizimda yalqovlik paydo bo'lishi o'ta xavfli. Agar jismoniy shaxslarning e'tiborini tortadigan tizim o'zi sustlashib ketsa yoki o'z ishiga qiziqmay qolsa, unda jismoniy shaxslarni isloh qilish qiyin bo'lib ketadi. Xulq-atvorlarining taqozosi natijasida ularda paydo bo'ladigan yalqovlikni tuzatish qiyinlashib ketadi. Demak, ichki uyushmalar ham jamoat tizimi ham Alloh taolo bizning yaratilishimiz maqsadi deb aytgan ish bo'yicha xususan shunday rejalashtirsalarki,
Vaqt o'tgan sayin sustlik va zaiflik o'rniga har bir kun rivojlanish tomon olib boradigan bo'lsin. Ibodatlarimizning taraqqiyoti bizga muvaffaqiyatlar beruvchidir. Demak, bu nihoyatda muhim narsa. Barcha tizim bunga jiddiy yondashishi kerak. Layna imoalloh ham bu haqda o'z rolini ko'rsatsin. Uyida bolalarning namozlarini kuzatib turish, ularni namozga odatlantirish, erkaklar va yoshlarning masjidga borishlari uchun diqqatlarini tortib turish ayollarning ishidir. Agar ayollar o'z rolini o'ynasalar, o'ta katta o'zgarish paydo bo'la oladi. Shuningdek, men bizdan namoz to'g'risida so'ramanglar. Bu biz bilan Xudoning o'rtasidagi munosabatdir deb aytadigan kishilarni ham isloh qilib qo'yay. Ba'zi ayollar ham agar biz erlarimizga namoz to'g'risida aytsak, ular urusha boshlaydilar deb shikoyat qilishadi. Bunday kishilarga men aytaman, mayli bu banda va uning xudosining o'rtasidagi munosabat, biroq e'tiborni qaratish va so'rab turish jamoat tizimining ishidir. Shuningdek, ayollarning ham burchidir. Agar namozni xohlasam o'qiyman, xohlamasam o'qimayman, yoki kun bo'yi charchab kechasi qattiq uxlayman, bomdod namoziga tura olmayman, meni uyg'otmanglar degani inson xohishiga bog'liq bo'lgandaydi. Unda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, kim birinchi uyg'onsa u ikkinchisini namoz uchun uyg'otsin, uyg'onmaganda yoki yalqovlik ko'rsatganda suv sepsin deb marhamat qilmas edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayrim joylarda qattiq ogohlantirganlar. O'tgan jumada men ayrim hadislarni taqdim etgandim. Bu biz va Xudomiz orasidagi ishdir. Biz erkinmiz degan tushuncha ham noto'g'ri. Biz o'zimizni qaysi tizim bilan bog'lagan bo'lsak, agar o'sha tizim namozlar to'g'risida so'rasa, achchiqlanmay ularga javob berish kerak. Biroq agar inson namozlarni o'qib o'zi odamlarga faxrlanib aytib yursa, unda bunisi xato va yomonlik hisoblanadi. Nima bo'lganda namozlarning ahamiyati har bir kishiga oydin bo'lishi kerak. Buni o'zgacha inobatga olib, Alloh taolo va payg'ambari sallallohu alayhi vasallam buyrug'iga muvofiq amal qilish uchun harakat qilish lozim. Bunga e'tibor qaratgach, namozlar to'g'risida Hazrat Masihi Ma'ud alayhisalomning fiqhiga tegishli yoki Hazrat Masihi Ma'ud alayhisalom bir Ahmadiyning e'tiborini tortgan va unga amal qilishi lozim bo'lgan ayrim iqtiboslarini taqdim etaman. Umuman odamlar bu narsalar to'g'risida savollar ham berishadi. Shuning uchun ham bularni bayon etish muhimdir. Alloh taolaning fazl marhamati bilan Ahmadiyya jamoatiga musulmonlarning turli firqalaridan kishilar kelib qo'shilishadi. Ular oldin qilib yurgan ba'zi amallarni jamoat qilmaydi. Zira biz Hazrat Masihi Ma'ud alayhisalomni hakam va adil deb qabul qildik. U zotning ko'rsatmalariga muvofiq amal qilamiz.
u zot alayhissalom aytib bergan narsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va u zot sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ham isbot topgan bo'ladi. Bulardan bittasi qul ko'tarishdir, ya'ni namozda har bir takbirda qo'llarni ko'tarib quloqlarga tegizishdir. Ana shu kichkina kichkina narsalar sababli musulmonlar firqalarga bo'linib ketishgan, hattoki urushishgacha yetib borib bir birini kofir deb fatvolar berganlar. Agar biror boshqa firqaga tegishli kishi boshqa bir firqadagi mullaning orqasida birontasining janoza namozini o'qisa, mullalar uning nikohi buzildi deb aytishadi. Bu eski gaplar bo'lmay shu kunlarda ham yuz bermoqda. Yaqin o'tmishda shunday xabar Hindistondan kelgan. Bir firqadagi kishilar boshqa firqadagi imom orqasidan birovning janoza namozini o'qdilar. Shunda mullalar tomonidan nikoh buzildi deb fatvo berildi. So'ngra butun qishloq to'planib mulla oldiga bordi va u yangitdan nikohlarini o'qib berdi. Bular dinni masxara va fitna sababchisi qilib olganlar. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom barcha janjallarga barham berish uchun kelgan edilar. Shuning uchun u zot alayhissalom, men hakam va adilman, meni qabul qilinglar deb marhamat qilganlar. U zot alayhissalom kichik farqlarning yechimini ham taqdim etib, ikkalasini joiz deb aytganlar. Chunonchi qul ko'tarish haqida u zot alayhissalom shunday deydilar: bunda hech ayb ko'rinmaydi, xoh birov qul ko'tarsin, xoh ko'tarmasin. Bu ikkala yo'sin hadisda uchraydi. Vahobiy va sunniylar to'tgan yo'ldan ham bu natija chiqadi. Zero ulardan bir guruhi qul ko'taradi va ikkinchisi ko'tarmaydi. Ma'lum bo'ladiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir vaqtlarda qul ko'targanlar, keyinchalik uni tark etganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muntazam bunga amal qilmaganlar. Biroq agar u zot sallallohu alayhi vasallam bir vaqtlar uni qilgan bo'lsalar va ba'zilar bunga amal qilishsa to'g'ridir. Buning uchun janjallashishning keragi yo'q. Biroq u zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uzoq muddat davom ettirgan amallariga amal qildilar. Bu haqda Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib quyidagicha rivoyat qiladilar: Fayzullah Chaklik Hofiz Nur Muhammad sohib menga yozma turda aytib berdiki, bir marta Hazrat Masih Ma'ud alayhissalomdan imom orqasidan Fotihani o'qish, qul ko'tarish va amin deb aytish to'g'risida nima buyurganligini so'raganimizda, u zot alayhissalom bu narsa hadislardan isbot topgan va buni albatta qilish kerak dedilar. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib bu haqda shunday deydilar: bu kamina shuni bayon qiladiki, imom orqasidan Fotihani o'qish u zot alayhissalomdan muntazam isbotlanadi. Ya'ni jamoat bilan namoz bo'layotganda imom orqasidan Fotiha surasini o'qish u zot alayhissalomdan isbotlanadi. Biroq qo'llarni ko'tarish va ovoz chiqarib amin deb aytish to'g'risida Huzur alayhissalomning shunday degan bo'lsalar kerak deb o'ylayman. Zero Huzur alayhissalom buni lozim deb tushunganlarida o'zlari ham buni qilishlari kerak edi. Biroq Huzur alayhissalomdan muntazam ravishda bu isbotlanmaydi. Umuman Huzur alayhissalom buni qilmas edilar. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yozadilar: men o'ylaymanki, Hofiz sohib Huzur alayhissalomga savol berganida savolida ko'p narsa bor edi. Huzur alayhissalom esa faqat birinchi narsani nazarda tutib javob qaytirdilar. Ya'ni Huzur alayhissalomning javobi faqat imom orqasidan
Fatiha okuş doğrusundaydı. Vallahu alim. Yana bir rivayetten bu narsa tasdiklanadı ki imam arkasından Fatiha okuş caiz ve durust. Bırak başka narsalar emas. Hazret Mirza Bashir Ahmed sahib kuyuda geçe yana bir rivayetle bayan kıladılar. Menga Abdullah Sanuri sahib şunday deyip ayet verdiler. Men daslab aşaddi vahabiydim. Kul kotarış ve avaz çıkarıp amin deyip ayetişge kattık rivaya kılar idim. Huzur aleyhisselam bilen uçraşganımdan keyin ham bir müddet geçe bunu devam ettirip durdum. Biraz vakt geç. Bir mertte men uzat aleyhisselam arkasında namaz okuganımda Huzur aleyhisselam kulum sirap menga Mia Abdullah bu sünnetge küp amel kılındı dediler. Uzat aleyhisselamın işaraları her bir takbirde kul kotarışıydı. Abdullah sahib şunday dediler. Oşa kundan beri men kul kotarışını terk ettim. Hatta ki avaz çıkarıp amin deyip aytışını ham terk kıldım. Mia Abdullah sahib dediler. Men Huzur aleyhisselamın kul kotarganlarını kormadım ve avaz çıkarıp amin deyip aytganları ham da Bismillah okuyganlarını işitmedim. Mirza Bashir Ahmed sahib şunda dediler. Men kamina şuna bayan kılaman ki Hazret Mesih-i Maud aleyhisselamın amalı Mia Abdullah sahib aytıp bergan amalıydı. Bırak biz Ahmadilerde Hazret Mesih-i Maud aleyhisselam davrede ham ondan keyin ham şu narsalar boyunca birbirine surakka tutmaydılar. Bazılar avaz çıkarıp amin de aytışadı. Bazılar ise avaz çıkarıp amin de aytmaydılar. Bazılar kul kotaradılar. Bazılar ise kul kotarmaydılar. Endi hiç kim kul kotarmaydı. Bazı yenge koşulganlar bundan müstesnadırlar. Birok ular ham sekin sekin bunu terk etişadı. Bazılar avaz çıkarıp Bismillah okşadı. Köpçelik ise okumaydılar. Huzur aleyhisselam aytar idiler. Dar hakikat bu barça korunuşlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den isbatlanadı. Bırak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köprak amel kılgan narsaga Huzur aleyhisselam amel kılar idiler. Yana namazga turganda kulli kayırda bağlaş gerek deyip saval ham berladı. Hazret Mirza Bashir Ahmed sahib şunda yazadılar. Menga Mavlavi Sayyid Muhammad Sarvar Shah sahib aytib berdilar ki bir marta birinchi xalifa janoblariga xat keldi ki namozga turganda qo'lni qayerda bog'lash kerak. Zero ba'zilar qindiq ostida, ba'zilar o'rtada va ba'zilar esa qindiq ustida qo'l bog'laydilar. Qindiqdan teparaqda kul bağlaş torusda birer hadis topla dema. Birinci halife hazretleri bu khatne huzur aleyhisselam aldılarega takdim etip bu hakta mavcud hadisler bahs münazradan haliyemiz. Birav ular ne toğrı ve birav na toğrı de baytadı. Dediler. Huzur aleyhisselam şundi deydiler. Mevlvi sahib siz aktarıp korun. Albatta toplum koladı. Zira yaşlıgımda ham atrafımızda hamma hanafiydi. Bırak kindik ostida kul bağlaş menga hiç yokmagan. Daima kindik ustida kul bağlaşını yoktırdım. Ve biz köp tecrübe kılganmiz ki kaysa narsaga tabiyetimiz mail bolsa biz onu aldın bilsek ya ki bilmesek aktarganda o hakta hadis topladı. Kıskası Uzat aleyhisselam birinci halifaga siz kıdırın hadis albatta topladı. Zira minin tabiyetim kaysa narsaga mail bolsa umuman o hakta hadis topladı dediler. Mevlavi Sarvar Shah sahib şunu dediler. Şunda birinci halife kitap koldular. Ve hale yarım saat ham utmagan idi ki kursan bulup kolları da bir kitabını uçulup alıp kilip Huzur aleyhisselam'a hadis topuldu. Ve şunda hadis topuldu ki o hakta Hazret Abu Bakr radiyallahu anhu ve Hazret Umar radiyallahu anhu
ikoblari ham fikrdirlar. Bu hadis to'g'risida hech qanday talash tortishuv yo'q, deydilar. Yana davom etib shunday deydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'proq kindikdan teparoqda qul bog'lashlari to'g'risida hadisning toplishi huzur alayhissalomning farmonining barakasidir. Hazrat Hoji G'ulom Ahmad Sohib quyidagicha rivoyat qiladilar. Bir kishi namozda qo'lni qayerda bog'lash kerak deb savol berdi. Ba'zi kishilar kerak bo'lmagan narsalarga berilib ketadi. U zot alayhissalom bir joyda axtaringlar, albatta hadis topiladi, zero mening moyilligim kindik tepasida qul bog'lash tomondadir, dedilar. Ikkinchi joyda esa bir kishi kelib savol berdi. Shuni isloh qilish maqsad edi. Shuning uchun u zot alayhissalom javob qildilarki, zohiriy odoblar ham zarur, biroq namozda ko'proq e'tibor Alloh taolo tomonida bo'lishi lozim. Zohiriy odoblarning o'rni ham bor, biroq o'z e'tiboringizni asosiy maqsad bo'lgan Alloh taolo tomoniga qaratinglar. Yana tashahhudda shahodat barmog'ini ko'tarish haqida savol qilindi. Bir kishi tashahhudda shahodat barmog'i nima uchun ko'tariladi deb savol berdi. U zot alayhissalom javobin shunday dedilar: odamlar johiliyat davrida so'kish uchun bu barmoqni ko'tarar edilar. Shuning uchun bu saboba, ya'ni so'kish uchun ishlatiladigan barmoq deb ataladi. Alloh taolo arablarni isloh qildi. Ularning bu odatini yo'q qilib, Alloh taolani yagona hech sherigi yo'q deb aytganlaringizda bu barmoqni ko'taringlar deb marhamat qildi. Toki unga qo'yilgan ayet, ya'ni so'kish uchun ishlatiladigan barmoq so'kadigan barmoq bo'lmay, guvohlik barmog'i bo'lsin. Xuddi shunday arablar besh mahal aroq ichardilar. Uning evaziga Alloh taolo besh mahal namozni joriy qilib qo'ydi. Yana ruku va sajdada Qur'on duolarini o'qish haqida savol qilindi. Mavlvi Abdul Qodir Sohib Ludhianvi ruku va sajdada Qur'on oyatlari yoki duolarini o'qish joizmi deb savol berdi. U zot alayhissalom shunday javob qildilar: sajda va ruku kamtarinlik va xoksarlik vaqtidir va Alloh taolaning kalomi bo'lsa u buyuklikni talab qiladi. Bundan tashqari hadislardan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ruku yoki sajdada biron bir Qur'on duolarini o'qiganlari isbotlanmagan. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sohib bu haqda shunday rivoyat qiladilar: menga Miya Qayriddin Sohib Sikhvani yozma ravishda aytib berdiki, bir marta Hazrat Masihi Maud alayhissalom namozda ko'p duo qilish kerak hamda o'z ona tilida duo qilish kerak, biroq qaysi narsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan isbot topgan bo'lsa, masalan rukuda subhana rabbiyal azim, sajdada subhana rabbiyal ala va hokazolarni o'qigach bemalol o'z tilida ko'p duo qilsin deb marhamat qildilar. Yana davom etib shunday dedilar: ruku hamda sajda holatida Qur'on duolari o'qilmasin, zero Qur'oni Karim Alloh taolaning pok kalomi bo'lib yuksak shonga egadir. Ruku va sajda esa u haqirlik holatidir. Shuning uchun Alloh taolaning kalomini hurmat qilish lozim. Ikkinchi xalifa roziyallohu anhuga bir kishi bir marta shunday savol berdi: sajdada nima uchun Qur'on duolarini o'qish nojoizdir? Vaholanki sajda nihoyatda haqirlik maqomidir, ya'ni kamtarinlik maqomidir. Unda duolar o'qilishi kerak, toki ular qabul bo'lsin. U zot roziyallohu anhu shunday deb javob qildilar: sajdada Qur'on duolarini o'qish joiz ekanligi haqida aqidam bo'lgan, biroq keyinchalik Masihi Maud alayhissalomning sajda holatida Qur'on duolarini o'qish nojoiz deb aytgan bir iqtiboslarini topdim.
Shuningdek, Musnad Ahmad bin Hanbalda ham shu mazmunga tegishli bir hadis topildi. U zot roziyallohu anhu yana davom etib shunday deydilar: agar mening aqidamga qarshi bu narsalar topilmaganda edi, shunda ham u kishi keltirgan dalil, ya'ni sayda nihoyatda haqirlik holati bo'lib, saydada Qur'on duolarini o'qish joiz bo'lishi kerak degani umuman noto'g'ri. Bu hech qanday dalil emas. U zot roziyallohu anhu bu narsani yanada izohlab shunday deydilar: hazrat Imom Molik aqidasi shu ediki, dengizdagi har bir narsa haloldir. Bir marta bir kishi ular oldiga kelib, dengizda cho'chqa ham bo'ladi, uni yeyish joizmi deb so'radi. Imom Molik shunday dedilar: dengizdagi har bir narsani yeyish joizdir, biroq cho'chqa haromdir. U kishi qayta qayta bu savolni takrorladi. Ular javobin shunday dedilar: men bu savolga faqat dengizdagi har bir narsa halol, biroq cho'chqa haromdir deb javob bera olaman. Ikkinchi xalifa roziyallohu anhu shunday deydilar: shubhasiz faqirlik maqomi, biroq Qur'oni Karim duolarini sajda holatida o'qimaslik kerak. Duo insonni quyi tomonga olib boradi, Qur'on esa insonni yuqori tomonga olib boradi. Shuning uchun Qur'onning duolarini sajda holatida so'rash joiz emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda Masihi Mavud alayhissalomdan bir narsa isbotlangandan keyin bizning aqlimizga sig'masa ham unga qarshi yo'l tutish joiz emas. Biz buyurilgan narsaga muvofiq amal qilishimiz kerak. Ba'zi kishilar namozga ruku paytida qo'shiladilar. Ular u rakat hisoblanadimi yoki yo'qmi deb savol so'raydilar. Umuman har bir kishi biladi va yoshlik vaqtidan ham aytib beriladi, ya'ni biroq kechikib rukuga qo'shilgan bo'lsa uning bir rakati hisobga olinadi. Biror kishi kelib rukuga qo'shildi, uning rakati hisobga olinadimi yoki yo'qmi? Bu haqda so'z yuritilganda hazrat Masihi Mavud alayhissalom u yerda o'tirgan odamlardan boshqa islomiy mazhablar nima deganini so'radilar. Nihoyat huzur alayhissalom qaror chiqarib shunday dedilar: bizning e'tiqodimiz shuki, la salata illa bi fatihatil kitob, ya'ni agar kishi imom orqasida bo'lsa yoki yolg'iz bo'lsa u Fatiha surasini o'qishi kerak, biroq imom asta asta o'qisin toki muqtadiylar ham eshitib olsinlar va o'zlari ham o'qib olsinlar, yoki imom har bir oyatdan shunchalik to'xtab qolsinki hatto muqtadiylar ham u oyatni o'qib olsin. Qisqasi, muqtadiyga eshitib olish hamda o'qib olishga fursat berish lozim. Fatiha surasini o'qish kerak, zero u kitob onasidir. Biroq qaysi bir kishi namozga qo'shilish uchun harakat qilganda ham rukuga qo'shilsa, undan oldin qo'shila olmadi, unda u kishi Fatiha surasini o'qimaganda ham rakati hisobga olinadi. Zero hadisda kimda kim rukuni topsa uning rakati hisobga olinadi degan va'da bo'lgan. U zot alayhissalom shunday deydilar: masalalar ikki xil bo'ladi. Bir joyda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ta'kidin shunday dedilar: namozda Fatiha surasini albatta o'qinglar, u kitob onasidir va Fatiha surasi o'qilgan namoz haqiqiy namozdir. Biroq qaysi kishi harakat qilishga qaramay shoshilib kelib ham rukuga qo'shilsa, din osonlikka asoslangan. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u Fatiha surasini o'qimasa ham uning rakati hisoblanadi. Aksincha, u kishi kechikib kelganligi sababli ruxsatdan foydalanadi dedilar. Hazrat Masihi Ma'ud alayhissalom shunday deydilar: mening qalbimni Alloh taolo shunday yaratganki, u nojoiz ishlardan siqiladi. Men uni qilishni xohlamayman. Bu narsa ochiq aydinki, namozga qo'shilgan kishi uch qismini amalga oshirdi va bir qismiga
majburlik sabab kechikib qo'shildi. Unda nima aybi bor? Inson ruxsatdan foydalanishi lozim. Biroq kimda kim ataylab dangasalik qilib jamoat namoziga qo'shilishni kechiktirsa, uning namozi o'zi zoya bo'ldi. Yana Fatiha surasining imom orqasidan o'qish kerakligi to'g'risida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib shunday rivoyat qiladilar. Hazrat Mavloviy Sher Ali sohib menga aytib berdiki, Hazrat Masihi Maud alayhissalom muqtadining imom orqasidan Fatiha surasini o'qishiga qattiq urg'u berar edilar. Biroq shu bilan birgalikda buni ham aytar edilarki, Fatiha surasini shart deb tushunishimga qaramay, men kim Fatiha surasini o'qimasa uning namozi bo'lmaydi deb aytmayman. Zero ko'pgina solih kishilar va avliyalar Fatiha surasini o'qishini shart deb tushunmas edilar. Men ularning namozlari zoya bo'ldi deb tushunmayman. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib davom etib yozadilar. Bu kamina aytadiki, hanafilarning aqidasi bo'yicha muqtadi imomning orqasida jim turib tilovatni eshitishi kerak. O'zi hech narsa o'qimasligi lozim. Ahli hadisning aqidasi bo'yicha imomning orqasidan muqtadi Fatiha surasini o'qishi shart. Huzur alayhissalom shu masalada ahli hadisni qullar edilar. Biroq bundan qat'iy nazar u zot alayhissalom radikal ahli hadislarga o'xshab, kim Fatiha surasini o'qimasa uning namozi bo'lmaydi deb aytmas edilar. Hazrat Masihi Maud alayhissalom Munshi Rustam Ali sohibning bir savoliga javoban xatda yozdilar. Fatihasiz ham muqtadining namozi bo'ladi, biroq Fatihani o'qish afzalroq deb. Biroq agar biror imom tezroq o'qitadigan bo'lsa, unda qulidan kelgancha bir ikki oyatni o'qib olsin. Ya'ni agar imom tezroq o'qitayotgan bo'lsa, unda orqada o'qiyotgan kishi bir ikki oyatni bo'lsa ham o'qib olsin. Biroq imomning tilovatini eshitishga to'sqinlik qilmaydigan bo'lsin. Ya'ni imom so'zini eshitmaydigan darajada ovoz chiqarib o'qimaslik lozim. Agar o'qiy olmasangiz, unda majburlikdir. Har holda imomning tilovatini eshitish kerak. Namoz bo'lib qoladi, biroq afzalroq darajadagi bo'lmaydi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib shunday deb rivoyat qiladilar. Miya Xayriddin Sikhvani yozma turda menga aytib berdilarki, bir marta men Huzur alayhissalomning xizmatiga imomning orqasida Fatiha surasini o'qish to'g'risida savol berdim. U zot alayhissalom javobin shunday dedilar: imomning orqasidan Fatiha surasini o'qish yaxshiroqdir. Men agar Fatiha surasi o'qilmasa namoz bo'ladimi yoki yo'qmi deb savol berdim. U zot alayhissalom shunday dedilar: namoz bo'ladi, biroq imom orqasidan Fatiha surasini o'qish afzalroqdir. Agar imom orqasidan Fatiha surasisiz namoz bo'lmaganda edi, unda Hanafiy mazhabida katta katta solih odamlar o'tgan. Ular qanday qilib solih bo'lgan? Ya'ni ko'p solih kishilar o'tgan. Ular imom orqasidan Fatiha surasini o'qimasdilar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: namoz ikkala holatda ham qabul bo'ladi, farq faqat afzallikningidir. Xuddi shunday ovoz chiqarmay omin deb aytishdan ovoz chiqarib omin deb aytish ustunroq qo'yiladi. Pir Sirajul Haq sohib rivoyat qiladilar: marhum Hazrat Mavloviy Abdul Karim sohib bir marta shunday dedilar: bir kishi Siyolkot yoki uning atrofida yashovchi edi. Biz har kuni uni imom orqasidan Fatiha surasini o'qishga undardik. Biz o'z fikrimizcha unga barcha dalillarni keltirib bo'lgan edik. Biroq u tan olmay Fatiha surasini imom orqasidan o'qimadi. Ammo namozni biz bilan birga o'qir edi. Bir marta Huzur alayhissalomning oldida qodiyanga keldi. Bir kuni xuddi shunaqa gaplar bo'la boshlandi. Huzur alayhissalom namozda imom orqasida Fatiha surasini o'qish kerak deb marhamat qildilar. U zot alayhissalom Qur'oni Karim yoki hadisdan hech dalil keltirmadilar. U kishi bu gaplarni eshitish bilan imomning orqasidan Fatiha surasini o'qiy boshladi va hech bahs qilmadi.
Bir kişi Hazreti Mesih'e Maud Aleyhisselam'a kimde kim namazda imam arkasından Fatiha'nı okmasa onun namazı buladı mı ya ki yok mu? Dip saval verdi. Hazreti Mesih'e Maud Aleyhisselam cevabını şunu dediler. Namaz buladı mı ya ki yok mu? Dip saval vermesli gerek. Namazda imam arkasından Fatiha'nı okuş gerek mi ya ki yok mu? Dip saval veriş gerek. Biz albatta okuş gerek. Dip aytamayız. Namazın buluşu ya ki bulmasını fakat yine Allah-u Teala biladı. Hanefiler okumaydılar. Halbuki menglab avliyalar Hanefi mazhabına riayet kılar idiler. Onlar imam arkasından Fatiha okumasdılar. Eğer onların namazı bulmagandaydı, onlar kendi kılıp avliyalar bulup kaldılar. Zira bizim imam azim bilen okşuşluğumuz var. Ve biz imam azimle köp hürmet kılamız. Biz namaz bulmaydı deyip fatva verilmemiz. Bu davrda barça hadisler toplanıp tertibine sorulmadan idi. Bu sır indi açıldı. Bu payetta açılmadan idi. Şunun için o kişine evlay olmaymış. Şimdi bu masala geçildi. Eğer şimdi okumasa onda şubhasız. Onun namazı kabuliyet derecesine yetmeydi. Biz bu sorulga cevabını anık rak tekrar aytamız. Namazda imam arkasından Fatiha okuş gerek. Bir gün ben Huzur Aleyhisselam'dan Fatiha'nı kaysi fırsatta okuş gerek deyip soradım. Uzat Aleyhisselam dediler, kaysi oranda imkaniyet topsanız oşanda okuş gerek. Ben imam suku saklaganda mı deyip soradım. Uzat Aleyhisselam dediler, kay oranda imkaniyet topsanız okuş gerek. Bazıda peşin ve asır ya ki şam ve hıftan namazları koşup okuladı. Keçirak kilganlar kaysa namaz bulayotganını anık bilmaydılar. Namazlarının tertibleri hakkında ikinci halife rızıyallahu anh hoşundu deydiler. Men uzun Hazreti Mesih'e Maud Aleyhisselam'dan iştiganman ki eğer imam asır namazını okuyotgan bolsa ve masjidga peşin namazını okumagan kişi kilsa ya ki hıftan namazı bulayotgan da şam namazını hali okumagan kişi masjidga kilip kalsa o kişi birinci alahida peşin namazını okusun, keyin imamga koşulsun, ya ki şam namazını alahida okup, sonra imam bilen koşulsun. Namazlar koşup, okulgan payetta, eğer birer kişi keçkip, namaz bulayotgan da masjidga kilsa, o hakda Hazreti Mesih'e Maud Aleyhisselam'ın fatvası kuyuda geçe. Eğer o imamın asr namazını okutayotganını bilip olsa, o birinci alahida peşin namazını okup oluşu gerek. Sonra imam bilen koşulsan, hudde şunda eğer o imamın hufta namazını okutayotganını bilip olsa, o alahida birinci şam namazını okup olup, keyin imam bilen koşulsan, bırak eğer o kaysa namaz bulayotganını bilmasa, onda cemaat bilen koşulup olsun. Şunda vaziyette imamın namazı onun namazı hesaplanadı, keyin çelik o birinci namazını okup olsun. Masalan, hufta namazı okulayotganda, masjidga hali şam namazını okuşu kerek bolgan kişi keldi. Eğer o huftan namazı okulayotganını bilip olsa, onda o kişi birinci alahida şam namazını okup imamga koşulsun. Eğer o kaysa namaz ekilliğini bilmasa, onda imam bilen koşulsun. Şunday vaziyette onun huftan namazı buladı. Sonra şam namazını okup olsun. Hudde şunday buyruk asr namazı doğrusundadır. Şunda asr namazından keyin hiç namaz caiz emas. Eğer kişi bilmay turup asr namazına koşulup olsa ondan son peşin namazını okuşa kandı caiz buladı deyip saval verildi. Uzat Aleyhisselam cevabın şunda dediler, doğru kanun kayda boyunca asrdan keyin birer namaz okuş caiz emas. Bırak bunun manası şu emas ki eğer tasadüfen şunda bulup kalsa o keyin peşin namazını okuy olmaydı. Şunday vaziyette o kişi için asr namazından keyin peşin namazını okuşu caiz buladı. Eğer bilip olsa onda caiz emas. Eğer bilmeyi kalsa onda asr namazından keyin peşin namazını okuy oladı. Uzat raziyallahu anhu deydiler, men bu masalanı uzun Hazreti Mesih'e Maud Aleyhisselam'dan bir marta emas, iki marta işitken ben. Benim isimde var. Hazreti Mesih'e Maud Aleyhisselam'dan bu masala ikinci marta sorulganda Uzat Aleyhisselam cevabın şunda dediler, bu masalanı men izahla bergenman.
Biroq agar birov imomning asar yoki xuftan namozi o'qiyotganini bilmasa, u imom bilan qo'shilib olsin. Imomning namozi uning namozi bo'lib qoladi. Keyinchalik u o'zining birinchi namozini o'qib olsin. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalomning odatlari shu ediki, oldingi va keyingi sunnat namozlarini uyda o'qirdilar. Shayx Yaqub Ali Sohib Irfoni shunday deb rivoyat qiladilar. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalomning ibtidodan odatlari shu ediki, u zot alayhissalom sunnat va nafl namozlarini uyda o'qirdilar. Farz namozini esa jamoat bilan masjidda o'qirdilar. Bu odatlariga u zot alayhissalom oxirgi vaqtgacha rioya qilib turganlar. Biroq agar u zot alayhissalom farz namozidan keyin odamlarning kechroq kelib namozga qo'shilganlari sababli ularning namoz o'qiyotganlarini va chiqishga yo'l yo'q ekanligini ko'rib sunnat namozlarini masjidda o'qiydilar. Yoki ba'zida u zot alayhissalom namozdan so'ng masjidda o'tirganlarida sunnat namozini masjidda o'qirdilar. Zero sunnat namozini uyda o'qish u zot alayhissalomning bir umumiy odatlari edi. Bir paytlar ba'zi o'quvchilar o'zlarining kaltafahmliklari sababli sunnat namozini lozim emas deb tushundilar. Ular Hazrat Masih Ma'ud alayhissalomning oldingi va keyingi sunnat namozlarini o'qiganlarini ko'rmagan edilar. Bu haqda bir marotaba birinchi xalifa roziyallohu anhu Qur'oni Karim darsida shunday dedilar: Hazrat Masih Ma'ud alayhissalomning odatlari shu ediki, u zot alayhissalom farz namozini o'qigach darrov uyga kirib ketar edilar. Men ham ko'pincha shunday qilaman. Ba'zi fahmi kalta yosh bolalar farz namozini o'qigach tezda masjiddan ketishga odatlanib oldilar. Bizning o'y fikrimizcha ular sunnat namozini ado etishdan mahrum qolishadi. Hozir ham men shunday bo'lishini kuzataman. Ular esda tutishlari kerak, Huzur alayhissalom uyga borib eng birinchi sunnat namozini o'qirdilar. Men ham xuddi shunday qilaman. So'ngra birinchi xalifa roziyallohu anhu Huzur alayhissalomning uyiga borib sunnat namozini o'qishlari to'g'risida kim guvohlik bera oladi deb savol berdilar. Shunda Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad sahib odatdagidek darsda o'tirgan edilar. Ular turib baland ovoz bilan shunday dedilar: shubhasiz Huzur alayhissalomning odatlari shu ediki, masjidga borishdan oldin uyda sunnat namozini o'qib olardilar. U zot alayhissalom masjidga borib farz namozini ado etib uyga kelganlarida darrov sunnat namozini o'qishga turib olardilar. So'ng boshqa ishlarni qilar edilar. Shundan so'ng Mirza Bashir Ahmad sohib ham bu guvohlikni berdilar. Ulardan keyin Mir Nasir Navob sahib, so'ng Mir Muhammad Ishoq sahib xuddi shu guvohlikni berdilar. So'ngra Huzur alayhissalomning eski xizmatchisi Hofiz Hamid Ali sohib ham o'z ko'zi bilan ko'rganligini aytib berdilar. Imomlikni kasb qilib olsak bo'ladimi yoki yo'qmi, shu haqida savol bo'ldi. Ba'zi imomlar pul uchun imomlik qilishadi. U zot alayhissalom shunday dedilar: shunday imomlar orqasida o'qilgan namozning ado etilishida shubha bor. Zero ochiq aydin ma'lum bo'ladiki, ular imomlikni kasb qilib olganlar. Ular borib besh mahal namoz o'qimaydilar, aksincha bir do'koni bo'lib uni besh mahal ochishadi. Ana shu do'kon evaziga uning oilasi kun kechiradi. Chunonchi bu kasbni tanlashda bir birini mahkamalarga ham tortishadi. Mullalar imomlikni ro'yxatdan o'tkazdirish uchun u yoqdan bu yoqqa yilib yugurishadi. Demak, bu imomlik emas, haromxo'rlikdir. Bu yoqimsiz yo'ldir. Imom bo'lish uchun mahkamalarga borishadi va uzoq muddat talashib tortishib yurishadi. Hozir ham ahvol shunday. Yana imomlikni kasb qilib olgan kishining orqasida namoz o'qish joizmi yoki yo'qmi deb savol berildi. U zot alayhissalom shunday dedilar: mening nazarimda imomlikni kasb qilib olgan kishining orqasida namoz o'qish joiz emas. Ular payshanba kungi nonlar uchun yoki maosh uchun
namoz o'qitishadi. Agar maosh berilmasa tashlab ketishadi. Agar maosh solih niyat bilan hosil qilinsa u ibodatdir. Kishi biror ishga ko'nikib imomchilikni ixtiyor qilganda u qiynalmay ish ham osonlashadi. Hazrat Masih Maud alayhissalomni yolg'onchiga chiqargan va uni kofir deb aytgan kishining orqasida namoz o'qish to'g'risida savol berilganda u zot alayhissalom shunday dedilar: butunlay noto'g'ri va haromdir. Inkor etuvchilar va yolg'onchiga chiqaruvchilar halok bo'lgan qavmdirlar. Shuning uchun ular bu narsaga loyiq emaski mening jamoatimdagi biror kishi ular orqasida namoz o'qisin. Nima, tirik kishi o'likning orqasida namoz o'qiy oladimi? Demak, esda tutinglar, Alloh taolo menga xabar qilganidek, biron bir kofir va yolg'onchiga chiqaruvchi yoki ikkilanguvchi kishining orqasida namoz o'qish sizlarga harom va qat'iy haromdir. Sizlarning imomingiz sizlardan bo'lishi kerak. Buxoridagi hadis imomukum minkumda xuddi shu narsaga ishora qilingan. Yana u yerda biroq sizga murid bo'lmagan kishilarning orqasida namoz o'qishdan o'z muridlaringizni nega man etdingizlar deb so'radi. Hazrat Masih Maud alayhissalom javoban shunday dedilar: shoshilib gumon qilib Alloh taolo qoyim qilgan jamoatni rad etgan va shuncha oyat alomatlarga e'tibor qaratmagan va islomga tushgan musibatlardan umuman beparvo kishilar taqvodan foydalanmadilar. Alloh taolo o'z kalomida innama yataqabbalullohu minal muttaqin deydi. Ya'ni Alloh taolo faqat taqvodor odamlarning namozini qabul qiladi deb aytilgan. Shuning uchun aytilganki, o'zining namozi mustajob bo'lish darajasiga yetmaydigan kishining orqasida namoz o'qimanglar. Ikki kishi bayt qildi. Ulardan bittasi g'ayri ahmadining orqasida namoz joizmi yoki yo'qmi deb u zot alayhissalomga savol berdi. U zot alayhissalom javobini dedilar: bu kishilar bizni kofir deydilar. Agar biz kofir bo'lmasak, unda bu kufr ularga qaytadi. Zero musulmonni kofir deydigan kishi o'zi kofir bo'lib qoladi. Shuning uchun bunday kishilarning orqasida namoz o'qish joiz emas. Yana shunday kishilarning orasida hech gapirmaydigan va jim turadigan kishi to'g'risida savol berildi. U zot alayhissalom shunday deydilar: hech indamaydigan kishilar ham ular toifasidandir. Ularning orqasida ham namoz joiz emas. Zero ular ham ich-ichidan bizga muxolifdirlar. Shuning uchun bizga qo'shilmaydilar. To'g'ri, og'izdan qarshilikni bildirmaydilar. Biroq ich-ichidan ular ikkilanib muxoliflik mazhabidadirlar. Shuning uchun qo'shilmaydilar. Ularning orqasida namoz o'qish joiz emas. O'z jamoati a'zolarining boshqalar orqasida namoz o'qimaslik zikri bo'lganda u zot alayhissalom shunday dedilar: sabr qilinglar, o'z jamoatingizdan bo'lak hech kimning orqasida namoz o'qimanglar. Fazilat va yaxshilik shundadir. Shunda sizlar uchun muvaffaqiyat va buyuk fathdir. Jamoatning rivojlanish sababchisi ham shu. Qaranglar, dunyoda urushgan va xafa bo'lganlar ham bir necha kun dushmani bilan gaplashmaydilar. Sizlarning xafaligingiz hamda noroziligingiz Alloh taolo uchundir. Agar sizlar ularga aralashib ketsangizlar, Alloh taolo sizlarga o'zgacha soladigan nazarni solmaydi. Musaffo jamoat alohida bo'lgandagina rivojlanadi. Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalom xohlaganidek bizga xolislik bilan bu jamoatning a'zosi bo'lishga kuch quvvat ato etsin. Nihoyasida Al Jazoirdagi ahmadiylarga duo uchun aytmoqchiman. Bu yangi jamoat bo'lib, ularning ko'pchiligi yangi bayt qilganlar, biroq imonlari o'ta mustahkam
Bu konularda hükümet tomonidan ta'qiblar qilinmoqda. Sababsiz mahkamalarga tortilmoqdalar. Ba'zilarini esa qamoqxonalarga solmoqdalar. Ular ham IŞİD'ga o'xshaydi degan tuhmatlar qo'yildi. Nauzubillah. Halbuki hozir dunyoning biron bir mamlakatida tinchliksevar davlat qonuniga rioya qiladigan kishilar bo'lsa, ular Ahmadiyya jamoatining a'zolaridirlar. Ular quruq tuhmatlar qo'yib, bizni ularga qo'shishga harakat qilishadi. Politsiya ba'zida uylarga kirib, ayollarni behijob qoldirdi. Bir necha kun oldin bir ayol kishiga hijobingni yechib qo'y deganida, u ayol, meni o'ldirsangizlar ham hijobni yechmayman, hamda Ahmadiyyadan ham voz kechmayman dedi. Sudiyalar esa ular adolatsizlikni cho'qqisiga yetkazgan. Sud bir Ahmadiyga, siz Ahmadiylikni tark etsangiz men hoziroq sizni ozod qilaman deganida, u Ahmadiy, men o'lsam ham Ahmadiylikni tark etmayman, iymonimdan ham voz kechmayman, zero bu men bilib olgan haqiqiy islomdir dedi. Sud, mayli siz bunday desangiz, endi men sizni umr bo'yi qamoqda chertaman, siz qamoqxonada bo'lasiz dedi. U Ahmadiy, mayli siz nima qilmoqchi bo'lsangiz qilavering dedi. Bu kunlarda u yerdagi vaziyatlar shunday. Alloh taolo Ahmadiylar uchun yengilliklar yaratsin va sobit qadamlik ato etsin. Dushman islom va Ahmadiyyatga qilgan yomonliklarini o'zlariga qaytirsin. Alloh taolo har bir Ahmadiyni zolimlardan o'z panohida asrasin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر